Va nihoyat, 2 oy deganda AUX brendidan 12 talik qo'shimcha tentga ega bo'lgan konteynerlarimiz arzon chegirma narxlarda yetib keldi. Assalomu alaykum, hurmatli mijozlarimiz. Kunlar ham sovib boshladi va sizlarga ayni damda AUX brendidan qo'shimcha tentga ega bo'lgan 12 talik SSR modellarimizni olishni tavsiya qilamiz. Ushbu modellarimiz haqida qisqacha ma'lumot va narxlarni video oxirida aytib o'taman. Ushbu modellarimiz albatta инверторный bo'ladi, ya'ni DC инверторный, soatiga 1 kilovat va eng past kuchlanishlarda ham ishlaydi. Asosiysi, ushbu modellarimiz sifati, ya'ni qulayligi puliga yarasha va sizga uzoq yil xizmat qilib beradi va albatta kafolatlari ham bor, ya'ni 3 yil официальный garantiya beriladi. Va narxi keladigan bo'lsak, ushbu 12 talik qo'shimcha tentga ega bo'lgan modelimiz siz mijozlarimiz uchun bor yo'g'i 310 dollar, ya'ni 3750 ming so'm qilib belgiladik va xuddi shunday qo'shimcha tentga ega bo'lmagan modelimiz bo'lsa, bor yo'g'i 299 dollar, ya'ni 3 620 ming so'm qilib belgiladik. Hali bunaqa narx bo'lmagan va hozirgi kunda smartfon jamoasida ko'plab chegirmalar ketyapti va ularni ko'rish uchun profilga o'tib, bemalol ko'rib xarid qilishingiz mumkin. Va video обзор imiz yoqqan bo'lsa, layk va obuna bo'lish tugmalarini bosishni unutmang, yaqinlarga jo'natib qo'ying.